بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سوال götürdüler. Men gavdamni tik tutup yurolmayman. Bu şey biroq yuraman debdiler. Bir adam aytibdiki namozni buna qil o'qiganing namoz emas debdi-kan. Hop, endi bu narsada bu noto'g'ri talqin qilgan kim aytgan bo'lsa ham gapdi. Shariatda insonni hech qachon jismoniy bir nuqsoni uchun Alloh uni javobgar qilmaydi, chunki uni o'shanaqa qilib yaratgan zot o'zi Alloh. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Biror jonni Alloh toqatdan tashqariga yuklamaydi. Inson tabiiy o'zi shunaqangi holatda bo'lsa, hech kim unga to'g'ri turdi, men qanday to'g'ri turadi? Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni aksiga buyurganlar. Solli qoiman, fa illam tastati fa qoidan, fa illam tastati fa ala jam. Tik turib namoz o'qi, qodir bo'lmasang o'tirib, qodir bo'lmasang yon boshlab o'qi deganlar. Va yana sahih hadisda kelgan. Qad kana rajul yuhada bayna rajulayn. Fuqa fi saf. Bir insonlarni yurolmaganligi sabab sudralib olib kelinardida safga ikki kishini o'rtasiga turg'izib qo'yilardi degan. Endi qarang, shu odam qanaqa turadi safda? Yurolmagan, ikkita kishi uni sudrab olib kelyapti, ikkita kishini orasiga qistirib qo'yishdi. Ma'lum bu odam tik turib, qomatini to'g'ri tutib tura olmaydi. Imkoniyati, qudrati yo'q. Ikkishay, bukshay bo'lsa ham, egri bo'lsa ham, shunaqa qilib nima bo'lsa ham turadi shu yerda. Endi hech kim bunga toqat yetmagan narsaga mukallaf qilmaydi. Bu shariatni maqsadlarini tushunmaslik, ammo yuqoridagi ma'nolar to'g'ri, haqiqatda inson qiyomda to'g'ri tur degani, bular hammasi qodir bo'lgan odamga kelgan, o'zini shu qudratida bo'lgan insonga. Ammo qudratda bo'lmasa, Alloh birorta jonni toqatdan tashqariga yuklamaydi, Alloh alam.